Charchamaysizmi? Bekzod to'xtamas. Ahvollaringiz zo'rmisiz? Simichka. Aka? Yana simichka olib keldi. Miya bilan shug'ullanuvchi simichka. Qadrdonlar, akamiz davlat xodimi. Sizlarni, bizani tinch uxlashimizga, tinch yashashimizga sababchi insonlardan biri. Akamizni farzandlari oqqon kasalligiga duchor bo'libdi, og'ir kasallik. 100 ming dollar pul so'raganda Hindistonga. O'zlarini kollektivlari, xodimlar 150 million pul yig'ib beribdi. Boriga shukur. Молодец. Aka, shular bor, biza bor. Bir aytsangiz, har xalqqa bir chiroyli bir tushuntirib bersangiz. Baribir aka bizlardan kattasiz aka. Shu insonni O'ziz farzandsizmi, aka? Necha yoshga? 4 yosh. Man bu videoga bir gapni aytamanda. Hamma erkak kishi hamma narsaga tayyor bo'ladi, lekin farzandi bilan o'ynashib bo'lmaydida. Shunday. Farzandingiz ham 4 yoshga chiqdi. Oqqon bo'lib qoldi. Eng yomon bunday nima deydi? Eng yomon qo'pol gapi isqirt kasalligida. Hozir qayerga? Toshkentga. Toshkentga davolanishga. Hindiston olib ketaman dedi. Doktorlar bir oy desa vaqt yotasiz. Operatsiya qilish. U oqqon kasallik bachcha minib oladida, shunisi yomonda. Odamni hamma tomiri o'tib ketgandan keyin qon aylanishini hamma joyini to'xtatib qo'yadi. Shunday. Bitta narsa Nima hayolimga yordam keldi. qilish kerak hozir? Bekzod, ayting. Aka. Ochiqchasini ayting. Qo'ldan kelgancha поддержка qilsa aka, kerakli insonlar shu videomiz borsa, bir xalqimiz bir laykni bosib tarqatsa shu videoni aka, baribir siz bilan man endi to'g'risini aytay, man masalan endi sizni bilmam, qodir emasmanda 100 ming dollar berishga. Man qo'limdan kelgan aka shu bugunlik savdomiz pulini aka atadim. Xalqimizga pastga kartalarni qo'yamiz, qo'ldan kelgancha yordam qilsanglar, savob yo'liga. Bu yigitni o'zini kartasini. Ha, akani kartasini qo'yamiz. Mayli, mana ham qarang. Mana bugun bozor kuni, har juma kuni o'zi ehson qilayotgan kunim. Mashinalar ustiga pul qo'ymayman. Bekzod kechgacha nechta mashina olaman, sotaman bilmadim, lekin mana shu kechdagi hisob kitobdagi mashinalarim pulini berib yuboraman. Aka, Endi valam xudo, valam xudo. Avval ko'proq mashina olib sotay. Mayli, shu jiyanchi uchun man shu bugunlik qiladigan hamma mehnatimni nechta mashina olib 500 ming, 1 milliondan qo'yib sotadigan bo'lsam, aka kechga sizni qo'lingizga topshiraman man. Bo'ladimi? Qo'limdan kelgan. Akbar aka, mana Shu jiyan yaxshi ketsin. Mana aka. Nima pul beryapsan menga? Mana aka. Otangga rahmat, balam. Tarbiya bergan otangga rahmat. Mana. Qadrdonlar, bitta narsani so'rayman, hech kimni farzand bilan sinamasin-da. Shunday. Men shu bugun aka kecha uyga kirib bordim. Qizchani boshi kalda, soch to'kilib ketdi ekan. Men aytdim, nima sovg'a beray sanga? Sovg'a olib keldim dedim. Endi shunday gapirdi aka, yurakdagi gap bu, o'ylab topilmagan. Aka, menga заколка bering deyapti. Nima deysiz unga? Заколка bering, boshimga, sochimga toqaman deyapti. Уже jim bo'ldi, gapirmadimda aka, shuning uchun mana shu yoqqa keldimda. Aka, mana shu savdodan tushgan pul, qadrdonlar, mana bizlardan atalgan pul agar ko'ngillaringga bo'lsa, tashlasanglar ham mayli. Tashlamasang maksimal shu videoga bitta-bitta layk bossanglar bo'ldi, shuni o'zi yetadi. Savob yo'liga, qadrdonlar. Sizlar bir berdinglar, sizlar ming bersin. Bo'ldi, boshqasi bekor. Yaxshi bo'lib ketadi, Aka. Xo'p. Siqilmang. Egilsang bu zamon tepib ketadi. Mard bo'lgin, mardlarga kuladi tole. Egilsang bu zamon tepib ketadi.